доллар нарқыны еркінләштірілуші ва Маркезий банк томонидан доллар курсини ортақ назорат қилинмаслиги оддий ўзбекистонликлар ҳаёт учун нимани англатиши мумкин? Bu eksport qilishni jadallashtiradi de, importni og'irlashtiradi. Shuning uchun endi xalqni, masalan, korxonalarni yoki oddiy xalqni import tovarlariga degan talabini kamaytiradi, chunki ularning bahosi qimmatlashadi. Shu kurs o'zgargani uchun, dollarning kursi yuqori bo'lgani uchun. Shuning uchun biz import qilishni kamaytiramiz de, ming afsuski, xalqga import qilinadigan narsalarning bahosi ortadi. Bu endi qachongacha ortadi deydigan bo'lsak, qani to'lov balansi degan bizning bir hujjatimiz bor davlatda tuziladigan. Shu eksport bilan importni ikkalasi bir-biriga teng bo'lguncha, balans bo'lguncha hozircha u salbiy. Bir 3-4 milliard bizda minusimiz bor. Shu 3-4 milliardlik eksport qilib, qani butun shu 18 milliardlik eksport import operatsiyalarini balans qilsak, shundan keyin bu bizning dollarga nisbatan so'mni kursi barqarorlashadi. A ungacha endi chirab turishimiz kerak. Lekin bu dollar narxini erkinlashtirilishi va Markaziy bank tomonidan nazorat qilinmasligi dollar kursini keskin olib ketishiga olib kelmaydimi? Endi u Markaziy bank nazorat qiladimi, hukumat nazorat qiladimi, u undan bog'liq emas. Bu bizni eksport bilan import ikkalasining balansidan bog'liq. Masalan, buni 2019 yili 6 oylikda bizda importimiz hajmi 1.18 milliard bo'ldi. Dedi, eksportimiz atigi 9 milliard bo'ldi, keyin xizmatlardan tushgan valyutamiz 3 milliard, ya'ni 12 milliard bo'ldi dedi. Keyin chet elda ishlayotgan bizning fuqarolarimiz 3-4 milliard pul yuvardi. Shu bilan biz 16-17 milliard pul yig'dik, lekin bizning xarajatimiz import qilganimiz 18 milliard bo'ldi, chunki juda katta investitsion programmalarni amalga oshiryapmiz. Shu farqi bizni valyutamizni haliga dollarga nisbatan qadrsizlanishiga olib kelyapti. Shuni tenglashtirish uchun shu kurs pasaygan sari odamlar eksport qilishga harakat qiladi-da, shuning uchun prezidentimiz ham aytyapti, ko'proq eksport qilaylik, eksport qilaylik deb. Import qilish qiyinlashadi. Shunday keyin qandaydir bir masalan shu 9800 dami, 10 ming dami ikkalasi bir-biriga tenglashadi, shundan keyin bu kurs barqarorlashadi. Undan keyin bizda masalan shu eksport ko'payishi kerak. Masalan shunda. Demak, ma'lum vaqtdan keyin bir sakrab oladi kurs, keyin o'z joyiga qaytadi. Sizning fikringizcha bu muddat qancha vaqt olishi mumkin? Buni mamlaka, mening fikrim bo'yicha odatda shu 3-4 oyning ichida bu barqarorlashadi. Mana Turkiya esingizda bor, hali lirasi birdaniga hali 2-3 liradan shu 5-6 liragacha dollarga o'zgartirdi-da, shu keyin ular barqarorlashtirdi. Shuni orasida bir 2-3 oy o'tib ketadi. 2-3 oy endi odamlar chidab turish kerak, keyin yangi baholarga, yangi hali baho qimmatlashganga o'rganib qoladi-da, lekin odamlarda ishlash, eksport qilish inisiativasi paydo bo'ladi. Buni juda yomon deb bo'lmaydi. Lekin Markaziy bank o'zini oltin valyuta zaxiralarini ishlatib, shuni sekin, asta-sekin o'tkazish masalasini qo'yish kerak. Endi umuman aralashmayman deb aytib bo'lmaydi. Ularda 27 milliard oltin valyuta zaxiramiz bor. Balkim buni shu bir sekin-sekin ishlatib, qolgan oltinni yoki valyutani ishlatib, buni endi intervensiya qilmasa ham hali regulyator qilib turadishi kerak. Saporboy aka, shu paytgacha mana dollar narxi birdaniga keskin qimmatlashdi. O'sib ketdi. Buni Markaziy bank turli tahlilchilar har xil omillarga bog'lab tushuntirib berishga harakat qilishdi. Sizning shaxsiy fikringizcha oxirgi vaziyatlarga, ya'ni dollar kursining keskin sakrashiga nimalar sabab bo'lgan bo'lishi mumkin? Sabablar juda ko'p. Makroiqtisodiy vaziyat, xalqaro eksport import vaziyati, pul muomalasidagi xalqaro so'mni M3 deydi, massa denik ham pul massasi ham ko'payishi ta'sir qilishi mumkin. Ko'rdingizmi, juda ko'p omillar bunga ta'sir qildi. Men endi eng asosiyi shu uchtasini aytib ko'ray. Eng birinchisi, men 15 avgustdan boshlab oylik maosh ko'tariladi degan xabarning o'zi bu kursga ta'sir qiladi. Chunki odamlarni daromadi bir 15-20%ga O'zbekistonda byudjet uyushmalarida ko'tariladi degan gapning o'zi shuni o'zgartiradi. U har doim bo'lib kelgan, bu ham bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi boyagi men aytgan investitsion imkoniyatlarimiz. Biz investitsion imkoniyatlarni bajarish uchun agarda chet ellik valyuta kelsa, ya'ni boya men aytdim-ku, chet ellik valyutalar kelishi 14-15 milliard bo'ldi deb. Bizning importimiz 19 milliard. Agarda investitsiya 3-4 milliard kelganda bu barqarorlik turaverardi.
halgi massa denik ham ular ta'sir qilmasdi. Lekin investitsiya kelishi sal pasaydi. Buni prezidentimiz uni ko'paytirish maqsadini shuning uchun qo'yapti. Investitsiya kelsa, bu barqarorlik o'ziga joyiga keladi. Uchinchi endi shu O'zbekistondagi chiqarilayotgan mahsulotlarni eksport qilib valyuta topish. Uni halgi kredit olib yoki masalan obligatsiya chiqarib olish emas. O'tgan yili bizni Moliya vazirligi 1 milliard dollarlik obligatsiya chiqarib, valyutani nimadan Londondan olib keldi. Birjaga chiqarib. Bu shu inflyatsiyaga ta'sir qiladi. Yaxshisi uni mehnat bilan olish kerakdi, qarzga olish kerak emas. Endi qarz ham olinadi, katta davlatlar buni qiladi. Lekin O'zbekistonga o'xshagan, Qozog'istonga o'xshagan, Rossiyaga o'xshagan rivojlanayotgan davlatlar unchalik qarzga qiziqish kerak emas, mehnat bilan olish kerak. Shu halga Turkiyadagi davlatni eng shiori bu eksport, eksport, eksport. Xizmat bo'lsin eksport, boshqa ham eksport bo'lsin, turizm rivojlanish kerak. Bu shu asosiy 3ta omil shu. Valyuta, naqd valyuta narxini endi bundan buyoqqa bozor deb belgilashi haqidagi xabar odamlar orasida turli xavotirlarga sabab bo'lgan. Eng katta xavotir bu spekulyantlarning ta'siri, ya'ni olib sotarlar, turli oldingidek bo'lgan qora bozorning ta'siri. Shu qora bozor yana valyuta savdosini, valyuta aylanmasini o'z nazoratiga bu vaziyatdan foydalanib olib olmaydimi sizning fikringizcha? O'zbekistonda pul kredit siyosatini liberallashtirish degan programma bor. Shu programmada 2017 yili 5-sentyabrda biz halga qora bozorning kursiga yaqinlashtirdik, ya'ni real kursga deyilgida 4100dan 8100ga o'tdik. Bu bugungi 20 avgustda qadam. Shu qora bozorni tugatishni eng bir to'g'ri yo'li. Ya'ni sivilizatsion yo'li. Bunga borish uchun albatta Markaziy bank, banklarimiz juda ko'p tayyorgarlik ko'rdi. Endi valyuta yig'ib oldi deb hisoblay qolaylikda, oldin valyuta qabul qilardi yo shaqobchilarimiz. Endi shu valyutani erkin sotganda erkin valyuta kursi foyda bo'ladi. Ya'ni u 9450mi kechagi masalan kursdi, balki ertaga 9700 bo'ladimi? Balki indinga u 9300 ga tushib ketishi mumkin. Odamlar qaytanga o'zidagi yiqqan korxonalar o'zida yiqqan valyutani birjaga borib sotishi mumkin. Bank orqali-da shunda balki bu 9300 ga ham tushishi mumkin. Endi buni hech kim konkret bilib bo'lmaydi. Lekin men biladigan narsam shu to'lov balansidagi joriy oqimdagi salbiy har 3 milliardlik tenglashgancha bizning kursimiz sal o'sib boradi. Balkim bu 9800mi, 9900mi, 10000mi, 10500mi buni hali hech kim aniq aytmasa kerak. Bu 2-3 oyning ichida aniq bo'ladi. Kechagi Markaziy bank raisini eng muhim aytgan gaplardan biri bu denominatsiya haqida bo'ldi. Sizning fikringizcha O'zbek so'mi denominatsiyaga muhtojmi hozirgi paytda? Siz ya'ni bu borada bank, Markaziy bank raisi gaplariga qo'shilasizmi? Qo'shilaman. Nurmurodov aniq aytdi. Hozircha denominatsiyaga bizga hech qanaqangi asos yo'q. Bu hali Belarusiyada bo'lgan, Turkiyada bo'lgan 1-7 yil oldin esingizdami? 1 dollar 7 million turkiy lira bo'lgan. Endi bizda hali unga endi albatta sal noqulayroq boshqa davlatlarga qaraganda, lekin denominatsiya qilishga hozir hojat yo'q deb o'ylayman. Denominatsiya qilish bu juda murakkab narsa. Bu yaxshi bu yo'lga borish kerak emas. Safarbek aka, sizga kattakon rahmat.